Mana? Oh, Rangli, Asia. Narxini qancha dedingiz aka buni? Narxini qancha dedingiz? Yili 15-chi yil. Narxi? Narxi 7200. Probeg 73000. Gaz yo'q, faqat benzin. Petnasi yo'qmi? Kraska? Urilmagan, ha? Yo'q. Motorlarichi aka? Motor qilinmagan, ha? Hammasi radnoy. Balonlari ham. Zapaska balonlarichi aka uni? Zapaska ham tushmagan. Joyida, ha? Yili necha aka buni? Yili 14. Probegichi aka? 66. Probeg 66. Narxini qancha deyapsiz aka buni? Motorlari o'ziniki, ha? Yo'q. Hammasi sarimday. Ha, petna yo'qmi? Kraskasida? Narxini qancha dedingiz aka buni? 6800. 6800, ha? Yana ham kelishasizmi yo bo'lishimi aka? 6600 aka, yani bo'ladigani. Mana mokri asfalt, nechta? Nechinchi pozitsiya aka bu? Oxirgi pozitsiya. Motorlari aka almashmaganmi? Qancha ishlagan aka bu motori? 53000 yurgan mashina. Ha, 53000 probega. Yili nechchi? 15. Yili 2015. Kraskasida anaqa joy yo'qmi petnasi? Orqa tarafida, ha? Zapaska balonlar yangi. Narxini qancha deyapsiz aka buni? 7200. Narxi 7200. Akkumulyatoringiz qancha aka? 7000. 7000, ha, akkumulyatoringiz. Malochni svet. Nechinchi pozitsiya aka bu? Nechinchi? Yili necha aka? Yili 2012. Gaz balon nechtalik aka? 3talik, ha? Buni petnasi yo'qmi aka? Yo'q. Petnasi yo'qmi kraskasida? Yo'q. Nechta qilib berasiz aka buni narxini?
o'sha narxini aytsangiz shunga qarab mana qiladi. 6 ha. 6 yoki 7. Mana. Buni motorchi aka, rodnoy motori? 1.6 motor ochilmagan. Probegi qancha aka? 320 ming. Probeg. Oq. Nechinchi pozitsiya aka bu? Exclusive, ha? Kraskasida pitnasi yo'qmi aka? Gaz balonlar qilingan. Narxini qancha deyapsiz aka buni? 6.4 ha? Bu shunka bo'lgan mashina. Shunka qilingan. Konditsionerchi? Bor. Konditsioner bor. Balonlar almashmagan, ha? 15 14 bo'ladi. Ha, almashilgan. Kraskada kamchilik yo'q dedingiz, ha? Hammasi ishlaydi. Aka buni yili necha aka buni? 99. Yili 99. Qizil rangli. Nexia. Nechinchi pozitsiya aka bu? 102. 1.6 motorli. Bu probegi qancha aka buni? 420. 420 ming. Kraska ishlatib qilingan, urilmagan. Urilmagan, ha? Salonlari ham. Mana, qizil. Och orasmi? Gaz balon, metan. Zapaskasi ishlatilganmi? Ha. 2012 yil bo'ldi. 2012 zapaska. Yilini so'ramadingiz, 2012 ha. Narxini qancha deyapsiz buni aka? 5300. Kelishtirib berish. Ha, balonlari. Atari
Номер зетасын ака? Номер зетасын ака? 99 лек 833 00 65.